Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun 29-iyun 23-yil davlat tomonidan qo'yilgan avtobusimiz mana kirib keldi. Ustrans kompaniya. Bu resivi avtobus. Har doim mana shunday 8:30 kechasi metro Novoyasinskdan kelib posadkaga qo'yiladi, odam bo'lib chiqib ketiladi. Avtobus mana o'zbek nomerida. Hozir 1 soat ichida odamlarni mindirib nasib bo'lsa yo'lga chiqadi. Mana o'zbek nomerida.